Darvozamiz bir so'z bilan ideal chiqdi. Gullar ham o'ziga yarashgan, ortiqcha batgan emas, skromniy, to'yinli gullardan qo'yilgan. Assalomu alaykum. Navbatdagi darvozamizni Samarqand viloyati Urgut tumaniga olib kelib o'rnatdik. Bu darvozamiz shu shohona Samarqand fason darvoza bo'lib, bu darvozamizga yulduzchal darvozamizni shu gullardan qo'yib berilgan. Darvozamiz juda ideal chiqdi. Darvozamiz eslari 1.8 dan bo'lgan, o'rg'a profili 6.4 stenkasi tonni 1.5 stenkadan bo'lgan. Yondorlar ixtiyor taglar albatta shivellar holat. Shamlarlarimiz patrulli shamlarda ixtiyor kirdilar 35 sent, tevalar 40 sent holatda bo'lgan. Zamoqlarga keladigan bo'lsa, zamoqlar Zuber zamoqda. Darvozamizga tonni 2 bir vibralardan keyin zina ko'rinishda vibralardan foydalangan. Tonni ko'rsangiz vibra holatda vibralarni qo'yib berilgan. Darvozamiz bir so'z bilan ideal chiqdi. Gullar ham o'ziga yarashgan, ortiqcha batgan emas, skromniy, to'yinli gullardan qo'yilgan. Darvozamiz juda ajoyib chiqdi. Darvozamiz orqa tomonlari o'sha ikki qavatli holatda, ya'ni buni chirchavi lislari bilan ikkinchi qavat holatda bo'lgan. Darvozamiz ranglari keladigan bo'lsa, mokr asfalt holatda bo'lgan. Darvozamiz glansiy holatda, glansiy lahlardan sachib, o'sha original lahlardan keyin ensa turetskiy gruntovkalardan sech berilgan. Albatta, rasm videolarni egalariga tashlab berilgan. Darvozamiz yoqqan bo'lsa, bemalol nomerlarni qoldirib qo'yamiz. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab narx-navoga keladigan bo'lsa, 1 kvadrati 1.300.000 so'mdan butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib, ustunovkalargacha besplatli holatda qilib beramiz. Darvozamiz eniga 4 metr, balandligi 3.5 metr aytildi. Shu an 1.300.000 so'mdan hisoblasa, ochiq hisobda summasi kelib chiqadi. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Kuzatganlaringiz uchun albatta barchalarga rahmat.